Sizlar bilan har doimgidek man Mega Million Games va bugun biz Minecraft o'ynaymiz. Bu zombilar modi, ana zombilar ko'rinyapti sakrasam. Video olayotganimga nimadir. Voy, baqirma, ana. Baqirma, братишка. Братишка, biz videoni boshlaganmiz. Baqirmay tur. Короче, bolalar, bu zombini chiqib. Стоп, bu tepadan? Yo'q, ana chuqur bor ekan, bu yoqqa chiqolmas ekan. U, xudoga shukur. Короче, bolalar, man Minecraft haqida video olyapman endi. Keyingisi PUBG bo'lishi mumkin va sizlardan obuna kutaman. Baqirmay turinglar, iltimos. Sizlardan obunalar kutaman va layklar ham kutaman. Gapni cho'zib o'tirmasdan videoni tezroq boshlay qolaylik. Bizga hali житель lar ham kelishi kerak. O'zimizni, короче, nima desam bo'ladi? Imperiya qurish kerak. Imperiya bu yoqda. Tirik qolganlarga yordam berish kerak. Bu yoqda yordam beraman man. Mana ularni uylari, bittasiga uy qurdim zo'rg'a. Daraxtlarni topish osonrog'i, zombilar xalaqit qilishyapti. Uni oldira turaylik, что-то yomon isib ketyapti-yu bu. Ay! Ah! Bo'ldi, unaqa qilmayman. Короче, bolalar, hozir yotishga uxlashga yotamiz. Ertalab turib boshqa ishlarni qilamiz. Так, bolalar. Sizlardan iltimos, kanalimni 2 hafta ichida, adashmasam, уже bir nechinchi, bugun nima ekan? Chorshanba ekan. Bir hafta o'tib bo'pti, bolalar. Sizlardan bittagina iltimos. Bir hafta ichida 100 ta bo'laylik. Bir hafta ichida. Ah! What the? Yo'qol! What the fuck? Nima bo'lyapti pistoletimga? Mana qayerdan keldi menga? Yo, what the fuck? Так, bolalar, mana kirish joyi, bu yoqdan zombilar. Baqirmanglar, iltimos. Ah! Yo, братишка, братишка, братишка. Yo. What the? Bularning go'shtlari sassiq. Otib yuboramiz va qishki kiyimimizda albatta ko'chaga chiqdik. Bizga shisha kerak. Shishani qayerdan topaman men? Chunki chanqash ham modi bor. Так, versalkimga kirib hozir ko'raylikchi. Shisha qanaqa yasalar ekan? What the fuck? Так. Mana bu. Voy, 1, 2, 3, 4, 5 ta. Ana teri, ikkita ip, nechta dram nima edi? Bu tez buzilib ketyapti-yu. Mayli, ish qilib, ah! Zombilar kelganda yordam bersa bo'ldi. Так. Termometr ko'rsatib turibdi, hamma narsani qarang. Open. Ana bu menyu bitta shuni topdim qo'yishga. What the fuck? Bu yoqqa ham qo'ysa bo'lar ekan. Ha? Короче, bolalar, nima qilay ekan hozir? Nima qilishni bilmayapman. Nima bu endi? Nima bu? Embrem. Nima? To'xta. Ember blok qanaqadir gul ekan. Hozir buni. Ah! Ey, babamni surterdim. What the? What the? Uy, qoch. Oh. Bu yoqdan o'zimiz ham sakrab kirib ketib olamiz. Eshikni yopib qo'yamiz. Так, man nima qilmoqchi ekanman? Qanaqadir effekt chiqaryapti. Ay. Так. Tepaga chiqib ko'rmoqchi bo'lsam yiqilaman. Так. Hech kim yo'q. Bu aslida snayper bo'lishi kerak, lekin qanaqadir kalash qo'yishgan. Так, bu MK hamma taniydi. MK hamma taniydi. A12 bu drabavik ekan. Drabash. Bu pistolet pulemyot, bu pistolet Glock. Hammasi ishlaydi. O'yinchoq deb o'ylamanglar yana. Ne bo'lsam, mega million nima? Men bittan chiqish qilib qo'yding, naryoqda yana bitta qilding desanglar, bu yoqdan ochiq qilib qo'ysam, bu yoqdan zombilar kirishi mumkin. Shuning uchun bu yoqqa zombilar kelganda bu ishlaydi. Hozir o'zimiz ishlamaydi, chunki men qo'yganman buni. Chiqa olmaydi, ular aqli yetmaydi sakrashga. Avto sakrash yo'qdir zombilarni. Bunday kelayotganda yomon ham sekin yurishadi, mana shunaqa qilib bo'lishadi. Bu yoqda o'zi xavfsiz kirish. Mana shu to'g'rilab qo'yish kerak hozir. Men вообще-то lopatkam bor edi-yu mana. Так, hozir mana. O'la. Bu otovar bu kerak emas. Nimani aytganimni bilaman. Yipat qilishdi, yipat. Tak. Tak, bola. Nimaga kirdim ha bu yoqqa? Yo, 6 ta bor ekan. Xo'p, 7 ta hozir. Mana bu ustiga qilsam. Ana aytdimmi? Pastga qo'yib yuboramanmi? Yo'q. Tak, bo'lmasam yana qazishga to'g'ri keladi. Keyin bu yoqda zombilar tuzoq qilsa ham bo'ladi. Faqat mana bu yoqqa qo'yish kerak. Bo'ldi. Tak, bolalar, bu yoqqa tekislaymiz, tekislaymiz, tekislaymiz. Tekislaymiz. Bu yoqqa tugatdim. Tak, endi bu yoqdan kiraverib farqi yo'q, короче. Bu yoqda qo'rroq tashlash kerak endi. Menga charmikan hozir ko'ramiz. Ura oladimi yo'qmi? What the fuck? Muncha Ay! Ay, yana tushdi. Tak, buni joyiga qo'yib qo'yamiz. Tak. Bolalar. Ular imperiyamiz hali rivojlanmayapti. Shuning uchun men nima qilishim kerak hozir? Albatta buni sizlarning kommentariyalarda kutaman va izohlarda kutaman. Nima qilish kerak? ITL imperiyamizga nima qilish kerak? Nima bo'lish kerak imperiyamizda ITLda? Men обязательно qilaman o'sha narsani. Shunaqa qilib bolalar. Buni o'zim ham xohlamagandim, lekin Bugungi video tugadi. Hammaga xayr. Sizlar bilan Mega Million bo'ldi va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Hammaga xayr. Bolalar, aytguncha bu imperiyaning ikkinchi qismini chiqishni xohlasanglar, bir mana shu videoga 50 tagina like yig'ib beringlar, 50 tagina. Keyin nima qilaman? Har doim zombi yo'q. Короче, xohlagan modinglarni aniq qilinglar. Короче, men yaqinda bolalar Telegram kanal ochmoqchiman va bunga men ishlatgan hamma modlarni tashiyman, yo'qdan ko'rishinglar mumkin. Hammaga xayr, sizlar bilan har doimgidek men bo'ldim, Mega Million bo'ldim. Hammaga xayr, o'zinglarni asringlar. Hech kim kasal bo'lmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.